o'zimni bilmay qoldim. Oshib ketib. Keyin ana hali nevaram skoriy chaqirdi. O'chkashi 250 uni ichib ular kelguncha menga tabletka berishdi. Ana qo'shni medsestrada. Uni ichib o'kil qilib qo'yib chiqib ketdi. Keyin skoriylar kelib, ana dalinamni tushirib, hali o'zimga keltirishdi. Yana ketishdi. Keyin yana ertasiga shu kunimi yana oshdi. Voy Xudoga shu kunlar eslagim ham kelmaydi. Bolalar rosa qiylandim. Keyin osmakul ulab qo'yib qo'limga, hozir chiqaman deb, o'qish chiqib ketgandan keyin televizor qo'ysak, ashula reklama ko'rsatayotgan ekan. Menga o'xshagan bitta xotin gapirayotgan ekan. Men aytdim, telefon nomerini yozib olgin qizim dedim, yozdi. Shu yotgan yerimda telefon qilib beruvdi, gaplashdim. Nima bo'lyapsiz xola dedim, mana shunaqa dedim, dalinam yomon oshyapti. Mana 250-260 ga chiqib ketyapti desam, shunaqa dedim, hozir televizorda ko'rdim, mana shunaqa choyi deyishyapti desam, bo'pti, erta olib borib beradi dedi. Kechasi bilan ishonsanglar, sizlarga yolg'on, menga chin uxlamay chiqdim. Qachon tong atar ekan, qachon olib kelar ekan ashuni ichsam, men yaxshi bo'lib qolganga o'xshaverdim. Yuragimdan shunaqa ixlos qildim, endi qo'yaverasizlar. Keyin tong atdi, hech kelmaydi, chiqaveraman, kiraveraman, chiqaveraman. Oxiri keldi. Hali bola beruvdi, rahmat dedimmi, demadimmi bilmayman. Choyni olib kirdim, xo'jayinim gaplashib qoldi. Damlab ichdim. Ichaverdim, 3 kundan keyin oshmadi. 3 kun oshmadi dalina. Mana yaxshi bu foydasi bo'ldi dedim. Deb bunga ham siz ham ichmaysizmi desam, ha dedi. Dedi, hali manaqa varikozlari, manaqa bo'lib ketyapti de, bir yoqqa mandek qilib qiyshayib qoluvdi. Holimni, sog'ligimni so'rab telefon qilib turardi u bola. Atini topolmayapman hozir. O'li mana shunaqa xo'jayinimni dedi, varikozlari bor desam, ichsin xola, ichaversin, hech narsa qilmaydi, ichaversin dedi. Bu unaqa mendaqa ichmadi cholim. Har zamonda bir ichib qo'yadi. Mana shu har zamonda ichgan uchun ham varikozlari yo'qolib ketdi. Keyin to'g'ri yuradigan bo'ldi. Mana yuragim, mana bir taraf manaqa yerim sanchyapti deb turardi. Ular ham yo'qolib ketdi mana. Mana ishlarni qilib yuribmiz, Xudoga shukr. Allohga ming marta shukr. Mana shu choyni chiqargan doktorlarga shukr. Ashlarni ham tan joni sog' bo'lsin. Allohdan so'rardim, ey Xudoyim, Parvardigorim, kechalari uyqum kelmay yursam, bir mo'jizani ko'rsatgin Allohim menga. Shu bir narsani ichay, shu dalinam yo'qolib ketsin. Men ham yashayayin. Mana 4 ta qizim bor, bolalarim, o'g'lim yo'q. Mana shu qizlar chiqarguncha nima kunlarni ko'rdim. O'zing bir mo'jizangdan ko'rsatgin Allohim deb rosa Allohga iltijo qilardim kechalari. Mana Xudoga shukr, Allohga yetibdi niyatim. Mana shu choy, doktor Ali choyini ichganimdan beri mana hamma yo'g'im yaxshi. Kuchliman, mana shudganlar ishini qildik cholim bilan. Dalalarga chiqdik. Doktor Ali choyini ichganimdan beri rosa yaxshiman. Hali kuchimga ham kuch qo'shildi. Yuragim ham yaxshi. Hali burungi dalinam oshgan vaqtidan hozir 100% yaxshiman. Mana engishib yurardim, engishmay qo'ydim. Allohga shukr. Buni hech qanaqa ziyoni yo'q ekan. Allohga shukr. Hech qanaqangi ziyoni yo'q. Nima tabiiy narsa ekan. Kitoblari bor, kitoblarini o'qidik. Ona nevarami? Gijasi bor edi. U ham ichib, yana bir so'radim. Ichaversin xola dedi, ichdi. U ham yaxshi yuribdi. Mana shuni g'ichiratmay qo'ydi. Hech ham qo'rqmasdan olib ichaverishsin. Dalinasi oshganlar, manaqa varikozi borlar, umuman qayerda ichki organizmida kasalligi bo'lsa, hamma yoqqa shifo ekan bu. Hamma yoqqa shifo ekan. Men rosa yaxshiman. Mana 70 ga qarab ketyapman. Rosa yaxshi yuribman. 4 yil buyog'ida meni ayolimning davlenasi ko'tarilib ketardi. 200 tepasiga chiqib ketardi. Banisalarga olib borib yotkizdik. Yotib chiqadi, keyin yana 5-4 kundan keyin yana davlenasi ko'tarilib ketaveradi.
Keyin biz televideniyada shu Ruxsor telekanalidan shu reklamasini ko'rib, doktor Ali choyini. Keyin shundan tavsiya qilindi, shuni olib kelib berdik. Olib kelishib berdi. Olib ichdi. Ichgandan keyin 3 kundan keyin o'zgarish sezdi. Mana hozir 1 yilni buyog'ida olib ichyapti, 10 oy bo'lyapti. Davlenasi ko'tarilmay qoldi. Yine meni o'zimda ham oyog'imda varikoz kasali bor edi. O'sha aksiya bo'ladi deganda borib, keyin yerda vrachlardan maslahat so'rab nima qilinuvdi? O'sha archa yog'ini tavsiya qilishdi. Keyin siropi ham bor ekan. Shundan oling tog'a dedi. Men olib keldim. Olib kelib, ichib, suykab archa yog'ini. Hozir mana oyoq varikozlarim ham yo'qolib, yaxshi yuribman, ishlarni qilib yuribman. Men hammaga shuni ham tavsiya qilaman. Boshqa joylaringizga ham dori dedi-da buni. Bu haligi siropini, choydan ham ichib turavering dedi. 10 oy bo'lgan bo'lsa, biror marta skoriy chaqirganimiz yo'q. Shu shifosini berdi Xudoyim.